Odamlar o odamlar Akıllı yunadanlar Hayattan alımaklar Kudanı uzu oğlar Kimge dur yakşı yaşak varzu tülek Kimli dur şangani varu tırgak Kuldan kelgan ishni emas dostum yarashgan ishni qilish kerak ayollar hayosini yo'qotsa agar erkakda qolmasa matonat vijdon farzandlar xo'rlasa ota-onasin odamga ko'pirar tupirar zamon ayolni ko'rkini soch derlar besoqol bo'lib qolmagin erlar tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar hayvonlarni shohi arslon musha yarador bo'lsa-chi talaydi pasha barakalla azamat yashavor yasha o'ziga tavakkal qilish zo'r isha deydilar bir boshingga bir o'lim lekin tilim uzun kalta qo'lim yaxshiyamki o'rtada burnum bor bo'lmasa ko'zimni yerdi bu ko'zim daraxtlar bargidan jido bo'lsa gar qaytadan topishar kelganda bahor odamzod do'stidan jido bo'lsa-chi do'stchi bargamas uni topish mahol hech kimga hech qachon oson tutmang to'xtan yo'qdan yordam kutmang bu dunyoda bor tashvish ikki xil unutmang yaxshisini eslangu yomonini yodda tutmang kimnidir omadi kutib yotibdi kimnidir usti yupini sovuq qotibdi yana kimdir menga gap otibdi ishonganlaring kim so'rayapti ishonganlarim otam onam akam ukam jo'ravoyni mozorida jim yotibdi